Bizə mənə prokuratura xadımları, prokuratura xadımlarından kilib durub, noqonuniy faoliyat ko'rsatibsan, teplitsani sən garovda bo'lgan narsani buzishga haqqing yo'q edi degan bir vaj qilib, bizani üstümüzden jinoiy ish qo'zg'atgan. İltimas qilib yordam so'raymiz prezidentimizdan. Yordam berishmasa, bilmadim, endi boshqa yurtlarga ketib ishlasha, xo'jayinimiz bilan birgami, o'zlarimi boshqa yurtlarda ishlasha, boshqa bir ishlarni qilisha, chet mamlakatlarda sarson bo'lib yurishligimizga majbur bo'lamiz. Meni qamab qo'yish oqibati bo'lib, men bir oy qamoqda o'tirib chiqishga majbur bo'ldim-da bu narsada. Endi bu narsani bir adolatni qaror topdirishini muhtaram prezidentimizdan yordam so'rab qolaman. U joyda bizani oldindan ishxona bo'lib ishlagan paytida 200 million, 200 dar 215 million so'm gazdan qarzimiz, tabiiy gazdan qarzimiz bo'lgan. Bu agrogastroturizmni tashkil qilganda o'sha 215 million so'm gazdagi qarzimizni yaptık. 600 million so'm kreditga pul qaytardik. Deng, sen muttaqamsan, tiqib tashiman, boshqa qilaman, qamayman. Topadigan gapi shu bo'lgan masalan. Jo'shib shu narsani qilaman deb turgan paytimda olib borib qamab qo'yadigan bo'lsa, men keyin qanaqa qilib qo'yaman, tadbirchilik qilaman. Men axir ixlosim qaytadi. Lutchi men boshqa davlatga chiqib ishlasam bo'lmaydimi deyman. Uni ustiga 50 ming dollar qo'shib to'laysan deyapti. Nimaga endi 50 ming dollar qo'shib to'lashim kerak ekan? Aktimda 240 million so'm ko'rsatding-ku, menga desa kimga ishonishim kerak men shunda? Viloyat hokimiga ishonma, gapini ishonmay kimni gapiga ishonish mumkin? Prezidentning gapiga ishonmay kimning gapiga ishonish mumkin? Assalomu alaykum. Bizda yana Xorazmdan murojaat bor. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarimizda shovotli hokim yordamchilarining ohini ulashgan edik. Bugungi murojaatchimiz ulardan farqli Urganchdagi diqqatga sazovor joylardan birini bunyod etgan tadbirkordan. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Murod Avezovga qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish og'ir sharoit hisoblanadigan, unumdorligi past bo'lgan joylardan gidroponika uchun yer ajratib beriladi. Tadbirkor mazkur yerlardan bir qismini ekorestoranga aylantiradi va bankdan olgan kreditlarni mana shu yo'l bilan yopishni o'ylagan edi. Parnik nafaqat egzotika olami, ovqatlanish, dam olish uchun ham maroqli joy. Kelgan ketgan odamlar bu joydan zavq oladi. Lekin bugungi kunda egasining o'zida orom yo'q. Ya'ni Murod Avezov agrogastroturizmni rivojlantirishga qo'shayotgan hissasi uchun javobgarlikka tortilishi mumkin. Tadbirkor ishlarini yo'lga qo'yib, endi relsga tushib oldim deya o'ylagan vaqtida prokuratura xodimlari kelib, garovdagi joyni buzishga haqqi yo'qligini vaj qilib, 167-chi modda bilan unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atadi. Lekin hech qanday kamomat topilmaydi. Ammo tadbirkor bir oy umrini panjara ortida o'tkazadi. Bu teplitsa masalasi hozir respublika bo'yicha hammaga ayon, issiqxonalarni hozir o'zini oqlamayotganligi, mahsulot yetishgan mahsulotlarni bahoni pastliklari, keyin qish oylarindagi gazni yetishmovchiliklari, bu narsa respublika bo'yicha issiqxonalarga zarar keltiryapti. Shu qatorda biz ham zarar ko'rganmiz vaqtida. Shuning uchun endi nima deymiz, kreditimizni to'lashimiz imkoniyatini yangi yo'llarini axtarib, shu bilan birgalikda issiqxonani hech qachon buzmasdan qishloq xo'jalik narsalarini yetishtirib shu joyda xalqimizga yanada xizmatni bir mukammalroq qilish, yurtimizda shu turizmni, agrogastroturizmni to'g'riroq aytganda shu narsani rivojlantirishda bir qismimizni qo'shamiz deb, kreditni vaqtinda to'lab ketamiz deb, shu narsalarda turib shu narsani o'ylab topganmiz. Axir mana shu ko'rib turgan narsangizni qilishimizni o'zi bir oson bo'lmadi. Buni qilishimizdan oldin birinchidan kerakli joylardan masalan bank zalobda garovda turgan bo'lsam, bankni xodimlarini shu joydan xabardor qilib, garovda turgan issiqxonani hech joyini buzmasdan agrogastroturizm, mana ko'rib turganingizdek, hozir shu yerda dekorativni ajoyib daraxtlar, gullarimiz bor. Bu joyda birinchi boshlaganimizda daже pomidor, bodringlarni yetishtirayotgan edik. Hozir endi boshimizga bunaqa tushib kunlar tushib, bu narsalarni qila olmay qoldik. Shu paytda shunaqa narsalar bor edi, shunaqa boshlaganmizda. Endi qarang, buni boshlashimizda ham biza kerakli tegishli joyga borib, yedini darchaga deydi, endi hozir davlat xizmatlari desa, davlat xizmatlari tasasiga borib, belgilangan tartibda arizasini berib turib, shu joyni arxitektura qurilishi davlatni o'zini belgilangan, bekitilgan organlar tomonidan
ruxsat namazını alganmiz. O'zimizda o'zimizni bor narsamizni o'ziga tegishli bo'lgan narsani rekonstruksiya qilib, nimaga rekonstruksiya? Qo'shimcha faoliyat turini kengaytirish maqsadida. O'ziga tegishli bo'lgan binolarni rekonstruksiya qilgan holda agrogastroturizm tashkil qilish ruxsatnomasini olganmiz. U ruxsatnomani olgan paytimizda ruxsatnoma olgan joyimizda o'zi garovda bo'lmagan u qismi ham. Shunaqa ruxsatnomasini olib, keyin bu yerda rekonstruksiya ishlarini shunaqa bir manzaralar daraxtlarni ekib, uni qizdirish maqsadida mana ko'rib turganingizdek hamma joyini to'pli pollarni qilganmiz. O'zini ventilyatsiyasi bor, o'zini atapetining sistemalari bor, qo'shimcha bu yerda usulina berilgan hammasiga. Shunaqa qilib bu narsalar tashkil qilingan. Buni tashkil qilgan vaqtimizda ham masalan viloyat hokimimiz o'zlarini bu narsadan xabardor qilganmiz. Kelib ko'rganlar darajada bu narsani qo'llab-quvvatlab turizmni rivojlantirish bo'yicha zo'r ishni qilibsan. Tadbirkorchilik shunaqa bo'ladi deb boshqa tadbirkorlar kerak bo'lsa namuna sifatida ko'rsatib shu paytda nima desam endi bir namuna sifatida qilib maqtovlar asosida qo'llab-quvvatlagan viloyat hokimimiz o'zi. Viloyat hokimimizga rahmat. Prezidentimizga rahmat. Bu narsalarni biz yaratib berib turibdi. Bu narsani ishlashimiz kerak. Tadbirkor nima bo'ladi? Tadbirkor bir narsaga qarab qolmasligi kerak. Bir ishi sal kasat uchrab yoki bundan bir rentabillik pasayadigan bo'lsa, u yana bir narsani o'ylab topishi kerak. U bu narsa bo'lmadi deb turib shu narsadan to'xtab qolish kerak emas. Endi tadbirkorlikni o'zi nomi bilan tadbirkorlik endi hamma tushunadi bu narsaga. Shuning uchun bizlar ham bir joyda to'xtab qolmasligimiz uchun yana qayta o'zimizni tiklab olishimiz, bu teplitsadan, issiqxonadan foyda ko'rmaydigan bo'lsak, agrogastroturizm tashkil qilib, turizmni rivojlantirib, shu joydan ko'proq pul tushishi, shu joyda ko'proq ishchi o'rnini yaratish. Davlatimiz shu tarafdan foyda ham ko'radi. Nimagaki men nalog to'layman shu narsadan. Masalan, ishlab turibmiz hozir, oldingi nalogim dan bir qancha barobar ko'proq nalog to'layapman hozir bugungi kunda. Ana shu narsalar inobat olib nima deymiz shu hozir masala qilinib turibdi endi viloyat hokimimizga rahmat viloyat hokimimiz shu bir joyga kelib даже bu yerga bosh vazirni olib kelmoqchi bo'lib bosh vazirni kelgan paytda olib kelib tadbirkorimiz shunaqa ishlarni qilyapti deb urush narsalarda bo'lib yordam berib turganimiz ko'chamizgacha shu yerga kirib kelishga katta yo'ldan kirib kelguncha asfaltlarni yotqazib bergan shu joylarda bir uborka boshqa hashar ishlariga yordam bergan qilib turgan paytda bizda mana prokuratura xodimlari prokuratura xodimlaridan kelib turib noqonuniy faoliyat ko'rsatyapsan teplitsani sen garovda bo'lgan narsani buzishga haqqing yo'q edi degan bir vaj qilib bizani ustimizdan jinoiy ish qo'zg'atgan 167-nji moddada shu narsa bilan qo'zg'atgan, lekin bu narsa oxir oqibat o'zini isbotini topmadi. Sababi bu joyni qayta obmer qildilar, o'zlari kelib boshqa qildilar. Qayta obmer qilgan paytinda ham hamma narsamiz joyida, hech qanaqa kamomat topa olmadilar. Kamomat yo'qligi sababli u 167-nji moddada isbotini topa olmadi. Lekin shu oralikda bir oy meni qamab qo'yish oqibati bo'lib, men bir oy qamoqda o'tirib chiqishga majbur bo'ldim-da bu narsada. Endi bu narsani bir adolatni qaror topishini muhtaram prezidentimizdan yordam so'rab qolaman. Bizdagi tadbirkorlarni bir qaytanga bir qo'llab-quvvatlab shunaqa yangiliklarni o'ylab topib turibsan degan ma'noda bir qo'llashimiz kerak. Mana viloyat hokimimiz o'zi qo'llayapti, lekin buni o'zi yetarli emas-da. Yetarli emas. Bu yerda endi bir nima deymiz, boshqacha bir kimdir adovati bormi, men buni bilmadim, lekin bugungi kunda kelib shu joyini qilibsan, shu joyini qilganing uchun qamalish degan narsa bu bizlar uchun, mening shaxsan men uchun juda og'irda endi. Bu tadbirkorchilikni rivojlantiramiz, yo'q narsani bor qilamiz. Bir qanaqadir cho'kib qolgan joyni katta bir uni qayta tiriltirishimiz kerak, qayta ikkinchi hayot berib shu narsada ishlaymiz. Shu joydan ro'zg'orimizni, oilamizni, kreditimizni to'laymiz, ishchi o'rni yaratamiz, davlatimizga shu joydan bir nima keladi, foyda keladi, kelgan turistlar kelib ko'radi degan ma'noda ishni boshlayman desak, уже bu joyda bizlarimizni ixlosimizni sindirib qo'yishyapti-da. Naborot kimdir qo'lini cho'zib, yordam qo'lini cho'zish o'rniga naborot bizani bir muttaham o'g'riga, bir qanaqadir bir jinoyatchiga chiqarib qo'yishyapti-da.
Lekin bu narsa umuman noto'g'ri deb o'ylayman. Sababi bugungi kunda muhtaram prezidentimizni olib borayotgan siyosatlarga umuman zid bu narsa. Prezidentimiz tadbirkorlarga shunchalik keng, hech qaysi dunyodagi hech qaysi davlatda bo'lmagan imkoniyatlarni beryapti. Biz shuni hali bir yarmini ham foydalana olmadik. Lekin bir ozgina qismidan foydalanamiz, o'zimizdan bir ideya chiqaradigan bo'lsak, bu narsani qonunga zid deyapti. Ekin maydonini payxon qilding deyapti. Vaholanki bu yerda hech qanaqa ekin maydon deb nima endi? Bu yerda bizlarga o'zi gidroponika deb yer ajratilgan. Gidroponika deb ajratilgan bo'lsa, gidroponika o'zi asosan tuproqdan foydalanmaslik huquqi bo'ladi. Gidroponikada tuproqdan foydalanmaslik kerak. Nimaga gidroponikaga beradi joyini? Gidroponikaga berishdan sabab, значит, bu yerda sug'orish ishlari, suv kelishi muammo. Bu yerdagi unumdorlik past bo'lganligi sababli shu kengashdan ko'rib chiqib, komissiyadan o'tkazib, shu joyda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazish og'ir sharoitlarda bo'lganligi uchun shunaqa beriladi. Men shunaqa deb o'ylayman, xuddi shunaqa joy edi bu yer. Biz olgan paytimizda bu joyda umuman suv, hozir bugungacha kelmaydi bu yerga suv. Suv olib kelish muammo bu joyda mana. Tevarak atroflarda ham majalada ko'rsangiz chiqib, ham majalada bir qanaqadir bir o'tlar o'sib boshqa qilib bir nima bo'lib yotibdi-da bu joylarda endi ko'pchilik holatida suv kelmaganligi sababli. Bog' qilyapti tadbirkorlar, lekin shu joydan suvni oqar suvni olib kelish qiyin. Skvarjin bilan qiladilar. O'zimizda ham shu hamma joyda skvarjin qilganmiz. Yer suvdan foydalanib nasoslar orqali shu narsalarni tashkil qilib qo'yibmiz. Endi shu narsa bo'yicha endi bir shaxsan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevdan iltimos qilib so'rar edim. Bizning shu tadbirkorligimizga hozir xavf solib turgan organlarni o'zi bir qanaqadir bir o'zi nazoratiga olibdimi? Bizga bir yordam berishini bank tarafidan kreditimizni to'lashni o'zi imkoniyatini qilib turibmiz. Bugungi kunda mana agrogastroturizm ishlayapti. Shu orqali kreditni to'lashlarni qilyapmiz. 1 dollar bo'lsa ham kuniga to'layapmiz shu narsani. 100 dollar bo'lsin, 500 dollar bo'lsin, imkon darajasida to'lash kelyapmiz, to'lab turibmiz shu narsani. Undan bir kun ham qolganimiz yo'q. Lekin shu narsa bo'yicha hozirroq yordam so'raymiz. Uni bir imtiyozli davrini cho'zib berishimi, hozir narsalarimizni ham auksionga chiqarib sotaman deb shu joyimizni ham auksionga chiqarib sotamiz deyishyapti. Lekin bu endi sotilib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi? Yo'q bo'lib ketadi endi. Shuncha qilgan mehnatimiz bizani nima chipakka chiqib ketadi, yo'q bo'lib ketadi bu joy. Vaholanki bu yerga hozir shu viloyatimizga kelgan turistlar o'zlari keladi, bu joylarda bir rasmga tushib, bir qanaqadir bir videolarni olib, o'zlarini bir o'zining sahifalarida shu narsani belgilab, maqtab, bir yaxshi fikrlarni bildirib turibdilar-da, zo'r degan ma'nodadan. Bu narsalarni internetda hammasi biladi bu narsani. Shu men o'ylayman, bu faqat davlatimiz uchun foyda bo'lsa bo'ladi, zarar bo'lmaydi bu narsa. Sababi shu yerda chet eldan kelgan 10 ta turist bo'lsa ham kelib turib, o'zini yurtiga borganda O'zbekistonda shunaqa joy ko'rdim. Issiqxonani ichida shunaqa bir so'lim joy, salqingina, yozgi kunlari kelsang salqin, qishgi kuni issiq bo'ladigan bir egzotik joy ko'rdim. Shuning ichida bir restoranmi, umumiy ovqatlanish, agroturizm, bir manzarali chiroyli daraxtlar ekilganda gapirib, taassurotlari bilan shu rasmga tushganini olib ko'rsatadi-ku. Azizlar, chet elliklar ham o'zbeklarni qilayotgan ishini, bizlarni tadbirkorlarimizni qilayotgan ishlarini, bizlarni prezidentimizni bizlarga yaratib bergan sharoitidan unumli foydalanib qilayotgan ishlarimizni shu davlatlardagilar ko'rib, shunga bir ijobiy baho beradi deb o'ylaymanda. Lekin bu narsani hozir yo'q qilib oladigan bo'lsak, endi nima bo'ladi endi bu joyda? Kimga foyda bo'ladi? Bir tadbirkorni qilib turgan ishi yo'qolib ketadi. Bu yerdagi ishlab turgan shuncha ishchimiz bor. Hozir 40 nafar ishchi ishlatyapmiz hozir. Shu 40 ta nafar ishchini taqdiri, ular ham yo'q-ku kelgan axir. Shu ishchi o'rin yana ishsizlikka yana yuz tutamiz. Bu narsalar bir siyosatimizga ham to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Asnovnoy nov, bu yerda bir qilayotgan ishlarimiz mana hozir bankni masalasi bo'yicha ham bizani sotlanishimiz, boshqa qilishimiz qaysidir boshqa umuman boshqa bizlarga tegishli bo'lmagan
Gara o kısmı buzulup getip, o kısmı kalıp getip, bize bilen avara bulup kalıyor dedim prokatura. Bize bilen avara bulup durup, biz Yakıba istihananı buzup taşar. Buzup. Bankın mülküye zarar vergen halde şu işini kıl yaptınız. Degen olasa verip durup, bize ne kadar yaptınız. Bize ayıp, çünkü ayıp kıl yaptı hazır. Bu neresi umumen na doğru da bu liman. Sebepi endi bu gidroponik bo'lgandan keyin ben tuproqdan foydalanmasak mumkin. Asli o'zi bu tuproqning unumdorligi past bo'lgani. Menimcha hokim qarori bilan viloyat hokimining qarori bilan gidroponik deb chiqqan narsa, issiqxona zamonaviy gidroponik usulidagi issiqxona deb chiqqan. Bu narsalarda tuproqdan foydalanmasak mumkin men. Men shunaqa deb o'ylayman. Hech qanaqa bu yerda hozir tuproqning buzilishi yo'q. Unda nega tadbirkorga nisbatan jinoiy ish ochilib, bir oy javobgarlikka tortildi dersiz? Jinoiy ishni bizga nisbatan ochilishiga nima sabab bo'libdi? Biz bu narsani agrogastronom tuzilmasini tashkil qildik. 2 oyning ichida, 2 oyning ichida, bilasizmi, 2 oyning ichida 600 milliondan ziyodroq pulning kredit pulini qaytarganmiz biz. U joyda bizani oldindan ishxona bo'lib ishlagan paytida 200 million, 215 million so'm gazdan qarzimiz, tabiiy gazdan qarzimiz bo'lgan. Bu agrogastroturizmni tashkil qilganda o'sha 215 million so'm gazdagi qarzimizni yaptık. 600 million so'm kreditga pul qaytardik. Kredit pul qaytardik. Undan keyin 25 million so'm svetdan qarzimiz bor edi. Oldin bu agrogastroturizm tashkil bo'lmasdan oldin issiqxona qilib ishlatgan paytimizda shunaqa qarzimiz bo'lgan. Shuni yapganmiz. Undan tashqari bu joylarda bir ishchi o'rnimiz, boshqa-boshqa o'zlarimizning ishlardan bo'lgan qarzlarimiz bor edi u paytda. Sababi issiqxonaning bir rentabilligi pastroq bo'lib turadi u paytda, bir shu nuqtadan undan qarzlarimiz hammasidan chiqib turganmiz. Daraja 2 oy davomida qildik. Ana keyin kuz oylari kelib turib sovuq tushib ketgan. Sovuq tushgandan keyin bu yerda bir o'tirish sal atoplitni sistemada bizlar hozirak bizada kamchilik bo'lganda endi bir qish oylarida qizdira olmay qoldik. Shu paytda dekabr oylarida kelib savdomiz pasayganligi sababli, bankdan oldidagi kreditimizni o'z vaqtida qaytara olmadik. Shu paytda prosrochenniy davrga chiqib qoldi-da. Endi bankka ham shu vaqtda iltimosnoma kirgizganmiz. Dekabr oyida emas, mart oyiga chiqarib sizga to'lab beramiz, tushunasizmi, to'lab beramiz deb so'raganmiz, lekin bank bu narsaga ko'nmaganda endi bank yo'q, mumkin emas, bizga cho'zilgan grafik bo'yicha to'laysan deb turib. Shu bo'yicha to'la olmay qoldik shu paytda. Prosrochenniy vaqt o'tdi, bir 2 oycha. Shu paytda bank bu kreditni olgan paytimizda garovga qo'yilgan garovlarimiz bor, mulklarimiz bor. U biz tarafdan emas, uchinchi bir tarafdan, shaxs tarafdan qo'yilgandan oldindan o'zlarimizni bir biznesda hamkorimiz bo'lgan Madrimi Baxtiyor egalik qiladigan Bekjon Ustov fermer xo'jaligiga qarashli g'irz zavodini zalogga garovga qo'yib bergan shu paytda. Uni sabablari bor o'zini. Bu bo'yicha tergovda ham hammasida o'zi ko'rsatmamizni ham berganmiz. Hozir bu bo'yicha sud jarayonlar bo'lyapti. Garovga qo'yib bergan shu garov qismini garovda turgan paytida Bekjon Ustov fermer xo'jaligi Madrimi Baxtiyor shu narsani buzib tashlaganda. Buzib turib bu joylarda aholiga qurilish maqsadida turar joy deb turib aholiga sotib olgan. 6 gektar joyni buzib 100 tami 100 tadan chami ko'proqmi endi shu joyni aholiga sotib olgan. Endi bank shundan xabardor bo'lgandan keyin bank bu narsa bo'yicha prokuraturaga murojaat qilgan. Prokuraturaga murojaat qilgan, g'irz zavod buzilib ketish holati bo'yicha ariza bergan. G'irz zavod buzilib, bizani teplitsada Pirnaqo'z Bo'ston fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan issiqxonada agrogastroturizm tashkil qilingan, buzib tashab degan u yerda ariza yo'q. Shu bo'yicha ariza bergan, endi prokuratura u qismini mukammal budi adolatdan ko'rmasdan bizga tarafga aynan Pirnaqo'z Bo'stonni agrogastroturizm qilgan, shu narsani qilingan narsani buni bir juda ham bir fojiali bir narsa deb turib topib bizga shunaqa bir davlaniya bir bosim o'tkazyapti-da bugungi kunga kelib. Buni orqasidan bu joyimizni uje savdosini tushib ketishiga sabab bo'lyapti. Sababi meni tergov holatlarida yurishim, meni qamab qo'yishi, bu narsa bu joylarni, bu qilib turgan ishimizni nima deymiz endi bir obro'sizlantirishmi, shu narsalarga olib keladi-da bu narsalar. Shuni yuzasidan
bu joyga uzun keladigan odamlarimiz ham kamaygan, oldin gidin emas. Bugungi kunda endi to'g'ri, baribir bor o'zi jayrashga keladigan turistlarimiz bor, kelib ko'rib, tomosha qilib, boshqa qilib keladigan o'zini bir klientlarimiz ham yetarli chalada. Lekin bu bugungi kundagi oldingi ishga qaraganda nisbatan pastroq. Endi hozir bu yerda nima deymiz? Hozir shu bir g'irz zavodni buzilib ketganligi u bo'ladigan bo'lsa, bizani aybimiz emas-ku. Xo'p, g'irz zavod buzilibdi. G'irz zavod bo'yichali u o'zini miqdorichali, o'zini qonunda belgilangan tartibda o'zini javobgarlikini qiladi. Biz kreditni o'z vaqtida to'lolmaydigan bo'lsak, garov ta'minotim bor. U g'irz zavoddan tashqari garov ta'minotlarimiz bor. Shuni bank o'zi xatlab auksionga chiqarib sotadigan bo'lsa, bankni puli joyiga kelib tushadi-ku. U meni qamash shart emas-ku bu narsada axir. Bizani ishimizga hozir bir zarar beryapti. Tadbirkorligimiz hozir uzi bir oyganda bo'lib kasatchi uchrash arafasida bo'lib turish narsada bo'ladigan bo'lsa, shunaqa deb ta'rifim berishimiz mumkin shu narsaga. Agar tadbirkorlarga munosabat shu tarzda davom etadigan bo'lsa, o'zga yurtlarga ketib ishlashni afzal bilishini aytyapti. Agrogastroturizm bo'yicha muhtaram prezidentimiz yana bizga Xorazm tashrifi paytida Xiva shahrini tashrifi paytida uylarda etnografik uylarni tashkil qilishni, milliy uzarimizni, taomlarimizni tayyorlab turistlarga taqdim qilib, shu bo'yicha shuni gastroturizm deydi buni. Gastroturizmni rivojlantirish bo'yicha именно shu bo'yicha o'zining takliflarini berib, shundan kelib turibdi. Biz shuni eshitib, bundan rag'batlanib, shundan bir ilhom olib turib, shu narsani qiladigan bo'lsak, qilyapmiz-da, mana shu narsani qilib turibmiz hozir. Lekin bu yerda uni aksi bo'lyapti. Aksi bo'lyapti. Sababi shu narsani qilamiz bu yerda, lekin uni prokuratura organlari bo'lsin, boshqa organlar bo'lsin, buni noto'g'ri, noqonuniy deb topyapti. Olib borib bu bo'yicha keyin yana qamoq ham qo'yapti. Mana u yerda bir oy qamab qo'ydi. Bir oy qamab qo'ygan paytda axir u bir oy axir bir inson uchun mana oilalar a'zolarim bo'lsin, boshqasi bo'lsin, bu yerda qilib turgan ishlarimiz bo'lsin, hammasiga zarar bo'ladi kunda axir bir. Bu qanaqa bir chidab bo'lmaydigan narsa axir bu. Endi shu joyda hozir men ixlos bilan bir ishtiyoq bilan shu narsa bir yo'shib shu narsani qilaman deb turgan paytimda olib borib qamab qo'yadigan bo'lsa, men keyin qanaqa qilaman, bir tadbirkorchilik qilaman. Men axir ixlosim qaytadi. Lutchi men boshqa davlatga chiqib ishlasam bo'lmaydimi deyman. Bu O'zbekistonda shunaqa bu yoqda prezidentimiz shunaqa gapiradi, lekin bu andagi organlar unasiga yo'l qo'yib bermaydigan bo'lsa, qanaqa qilib ishlashimiz mumkin bo'ladi? Misolan, musotarakasini aytishim mumkin-da, aytmasan. Shu Qozog'iston deymiz, Qozog'istonda men 2 yil oldin shu joyda borib turib bir milliy taomlar deb tashkil qilganmiz endi shu joyda o'zlarimizning bir qarindoshimiz boshqalar bilan shunisini tashkil qilganmizdan. Endi qarang, shu joyda 2 yil bo'ldi ishlab turgan bo'ladigan bo'lsa Qozog'istonda. Haligacha bitta odam kelib bir nimaga bu ishlab bu yerdagi Qozog'istondagi pulni bir qana kassa apparatining qana sani nalogi, nima nalogi kelmaydi? Bu kassa apparat chek urib beryapmisan? Yoki bo'lmasa bir boshqa bir ses organlari tomonidan kelmaydi. Umuman tadbirkorga umuman bir xalaqit beradigan vaziyatni men ko'rmadim-da. Faqat kelishi mumkin uchastkovga kelib turib, propiskangiz bo'yicha hujjatingizni ko'rib keladi bo'lgani shu. Hujjatni ko'radi. Boshqa bir na ses, na nalogdan, na bir prokuraturadan, na bir boshqa organlardan kelib turib bezovta qilmaydi, qilmaydi. Vaholanki biz Qozog'istonga borib ishlab turib, Qozog'istondagi pulni O'zbekistonda kelyapmiz. U umuman bir axir shu yoqda shuncha imkoniyat bor, lekin biz o'zimizning yurtimizda, o'zimizning yurtimizda prezidentimiz muhtaramimizni shu darajada jon kuydirib, bu narsani aytib tashkil qilaman deyapti, lekin bu yoqda unasa yo'q. Bu yoqdagi qanaqadir amaldorlar, boshqasi unga yo'l qo'ymayapti. Gap shundaki, issiqxona ichidagi agrogastroturizmni tashkil etilishini viloyat hokimi qo'llab-quvvatlagan va mavzu mahalliy telekanallarda keng yoritilgan. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan tadbirkor issiqxona buzganlikda ayblanib, muttaham o'g'riga chiqarilyapti. Muxtor Avezovning so'zlariga ko'ra, kuz oylari kelib, havo pasaygach, restoranda issiqlik ta'minoti bo'yicha muammolar kuzatilgan va bu o'z-o'zidan savdo aylanmasining pasayishiga olib kelib, tadbirkor bank oldida 1 yoki 2 oylik kreditini olmaydi. Va tadbirkor bu pullarni mart oyida to'lab berish bo'yicha bankka iltimosnoma kiritiladi, ammo rad javobini oladi. Shundan so'ng 2 oy to'lamay qolgan kredit yuzasidan bank 3-chi shaxs tomonidan garovga qo'yilgan g'isht zavodini o'z balansiga o'tkazib olishi kerak edi.
Ammo o'sha zavod biznes sherik hisoblangan 3-chi shaxs tomonidan buzib yuboriladi. Joyiga uylar qurib, ko'p qismi sotib yuboriladi. Prokuratura esa garovdagi joy buzilgani uchun restoranni o'zi va uning atrofidagi mulklarga qo'shib, auksion savdolariga chiqarishga buyruq beradi. Men tergovchimiz aynan tergov jarayonida bo'lgan voqealardan aynan tergovchi meni 167-ci modda bilan ayblab turib chaqiryapti. Men aytibdi, "Davay, shuni sen shunaqa $500,000, $580,000 kredit olgansan, bank mana yozib beribdi, shuni nobud qilgansan" deyapti. Yo, axir qani men $580,000 kredit olgan bo'lsam, ishxonani olib kelib qurganman. 5 yildan buyon u joy ishlayapti. Bugungi kunda ham ishlayapti. U $580,000 olib kelib, yili kamomat qayerdan topding bu narsani? Men bilmayman, mana bankdan so'raysan, bank buni menga yozib bergan. Shu narsa yo'qolib ketgan deb. Lekin vaholanki, bu narsa bor, ishlayapti deysizmi? Keyin menga aytibdi, "Voy, pulini to'laysan shu narsani." Xo'p, pulini to'lashim kerak bo'ladigan bo'lsa, meni tish kirishiga bor, qayta obmer qildir. Undan keyin obmerning xulosasiga asosan $580,000 kredit olgan ekansan, shuni $580,000mi, $500,000mi, $100,000mi, shuni kamomat chiqibdi mana bu yerda. Shu narsa yo'q ekansan-da, yili buzib tashlagan ekansan degan xulosani bersa-dan, meni qo'limga ko'rsatsa, mana shuni to'labdim. U narsa boshqa narsa. Yo'q, u narsa yo'q. Mana bu yerda yerini nima deydilar? Mana hozir staj chaqirgansan, bursat ketirgansan turib, qishloq xo'jaligidan o'zini mutaxassisini oldiradidan. 3800 metr kvadratda 3800 va xolanki ana ko'chadagi asfaltni men qilganim yo'q uni. Viloyat hokimining o'zi tashabbusi bilan kelib o'zlari qilib bu yerda bir bosh vazirni olib kelamiz deb turib shu narsani qildi. O'zlari qilib bergan uni. Men pulini ham to'lamadim undan. Shu narsani vaj qilib masalan hozir shu yerda stajga yetkazganda 3800 metr kvadratchada 240 million chiqarib turib 20 mart kuni soat 8:00 mana chaqirib turibdi prokuraturaga 20 mart kuni уже endi ertasi kuni bayram 21 mart 20 mart kuni 8:00 keyin hech qanaqa kassa ishlamasa bir joyda bir qanaqada bir pul to'lashim uchun imkoniyati bo'lmasa olib kelib turib qo'limga mana shu yerga ekin maydoniga sen 240 million so'mlik zarar berding deb turib qo'limga beryapti. Xo'p, mayli 240 milliondan ko'p zarar bergan bo'lsam, mana ertaga endi ish kuni, dushanba kuni kassalar ishlagandan keyin men senga shuni to'lab beraman deb men bildiryapman. 240 milliondan to'layman deyapman. Lekin u aytibdi, "Yo'q, men senga oldin aytgan edim bu narsani. Pul to'lab qo'y mana bu yerda tursin. O'shanda seni qamamayman deb aytgan edim." deyapdi. "Ha, mana sen oldin 167 bilan isbotlanmagan aybni aytyapsan. Qanaqadir obmerni xulosasini olib kelib turganingiz, mutaxassisni xulosasini olib kelib turib, mana shu bo'yicha senda qarzdorlik bor. $580,000ni $100,000ni yo'q qilib yuborgan ekansan deb ko'rsatadigan bo'lsa, men to'lashim mumkin. 20 mart kuni soat 8:00 chaqiryapti-dan 240 million so'mni ko'rsatyapti mana deb. Mana 240 million to'la debdi. Xo'p, to'layman desam aytyapti. Endi hozir kassa yo'q, to'la olmayman. Men seni hozir bugun qamoqqa olib turaman. Ertaga kassa ishlagandan keyin to'laysan-dan chiqib ketasan deyapti. Urush paytida qarang, bayram kunlari 20 mart kuni qarasa 21 mart 22 shu prezidentning qarori bilan shu kuni 5 kun dam bo'ldi. Bayram o'tkazildi O'zbekistonda. Masalan, ishlagan ekuzi. Urush kassa ishlab ertasi kuni 240 ming so'm, 240 million so'mni to'laymiz deb kelsa, uni ustiga $50,000 qo'shib to'laysan deyapti. Nimaga endi $50,000 qo'shib to'lashim kerak ekan? Aktingda 240 million so'm ko'rsatding-ku menga desa, ana endi hozir obmer qilyapti seni teplitsangni, o'sha obmerda kamomat chiqadi. Sen to'lab qo'yaver. Agarda kamomat chiqmasa, men seni kreditingga o'tkazib beraman mana, deyapti menga. U meni tergovchi meni kreditimni to'lovchimi? Meni kreditimni to'lashim kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zim to'la olmasam, meni garov ta'minotim bor. Bank, пожалуйста, chiqarsin, sudga bersin, sud uni meni garov ta'minotim qaratsindan, auksionga qarab chiqarib sotsin, pul joyiga kelib tushadi-ku. Meni qamash shartmi shunda? Endi qarang, eng qiziq joyi. Meni bir oy o'tirib qo'yapti. 20 mart kuni tiqib qo'ydi. 20 aprel kuni chiqaryapti-da, olib kelib. Obmerni xulosasini oldim mana. Obmerda to'liq hamma narsang bor ekan. Obmerda hech narsa chiqqani yo'q. To'liq $580,000lik narsa olib kelib qurilgan, ishga tushgan joyida turibdi degan xulosani olyapti-dan 164-67 moddan olib tashab 197-ci madde, şu yerini mesela özgürtirir. Şu bilen 240 milyon somunun pulunu tolatıp kim beni azatlıkla çıkar yaptı. Onu diyeyim, ihtiyaç çarası zalog pulunu koydurup, beni azatlıkla çıkarıp süt götür yaptı şimdi.
Vaqalan ki, bu nərsə umumən aldın bir ispatlanıb, ispat tapıb kəndən kigin qoyub durub, əgər də mən onu bergən özünü bir müddətində, əsasında, müddət vaxtında töləməsəm, şundan kigin kamarış gərək əməz məqir. Özü şunaka buluş gərəkdən gəl. İndi şunaka qılıb durub bir prokuraturanı bir... Mən bilmədim indi xadımlarını kanakadır berilgən, özünə berilgən vəkalatından bir qayısını etdib, faydalanıb durubdular, özünü kimdə boylidilər? Tədbirkarını umumən bir kanakadır mutlaqam uğru gəçikarıb durubdular. Şunaka qılıb şu kəbirdə iş alıb barışı, mən natoğru da boylayamadım. Bu üçün bir çara görüş gərək. O prokuratura kimdir advokatı bolib işləş gərək əməz, kimdir bir buyurtməsini bəcəriş gərək əməz bu nərsədən. Özünü, xalısana, özünü bir prokuratura demək gərək. Kanun buzuluşunu aldığını alıb, gərək cayında özünü bir məsləhətini verib, doğru yolga salıb üçün gərək. Mən şuna qədər boylayım məndən. Bu yerdə ona qəməz. Gəldin, sən mutlaqamsan, tıq taşıyman, başqa qılaman, qamiyman, tapadıqan gəpi şu bulanan məsələdən. Bu, buna qədər, nahaqlik, nahaqlik. Çiçin nahaqlik boləbdik indi, gördünüz ki, çiçin nahaqlik. Səbəbi şu işini qılıb aldım, şu yerdə misalən başlaq qılgan vaxtımızda vələyət hakimin özünün tapışırıqı bilən, özü gelib görüb, vələyət hakimin tapışırıqı bilən bir yerdə televiziyinə kigən. Özür Xarazm televiziyinəsindən kelib, bir yerdə intervillana alıb, bu nərsəni televizirdə körsətib, şu nərsəni bir yəngiliklədə çıxarıb, tədbirkar şu işini qıldı dəb durub, mənə bağın qınub maxtan gəllər. Baxalan ki, mənə turizmimizi rivajlantırıbdır, tədbirkarə rəhmət, işçi oranı açıldı, başa qıldı, şuna qədər zor nəsə qıldı dəbdir, maxtanıb durdu, hə? Ertəsi günü prokuratura gəlib durdu da, sən mutlaqam uğra gənsən, buna sənə naqonunu qılgənə gənsən, deyib, kamab qoyubdu aparıb, kamab durdu. İndi bu cədə, indi qaysısı kim geçanış gərək bilədi? Mənə tərgəvdə aytəb, mən, vələyət hakimi şuna qıldı mənə, keldi, kollab-kollab durdu mənə vələyət hakimi. Vələyət hakimimizə rəhmət, bu nəsələni toğru düşünüb, kollab bizədən tədbirkarlara bir rəqbət bərib, yanımızda turub, özü arkamızda turub, turgan üçün rəhmət, bu nəsələni cüdəyəm yaxşı alıb bıradılar. Bizdənin vələyət hakimimiz, Cürabəki Rahimoviç, bu nəsələ bu işə cüdəyəm, mən dəzəm, mükəmməl yardım bərdəsəm olaq üzərə. Şunun indi yardım bərdə dəb açıb duradan olsaq, tərgi oçaq tədə, mən Vələyət hakiminin tülünü qanaqı biraz qoyamam bir yerə gədiydi. Vələyət hakimi sən gədiydi, ofisialini ekin meydanını buzub taşadan şu yerdə restoran qurda baytdımı, deydi. Qanaqı ekin meydanını buzdum mən, axı, mənə gidirəb o nəkədə birilgən isxananı içi də, heç nəsəsini buzmazsan, heç nəsəsini buzmazsan, fəqat şu yerdə, mən pəmit oraya ekmədim, mən dekorativin özümünə gəkdim. Mən tədbirkarım mən, biznes planımı öz getirişim mümkün, işim rentabillik pəsmi, bundan fayda kəmirak kör tutmam mı? Qanunu buzmayan xalda, şuna sənə qılım buzmayan xalda, yenən bir rentabillik yaxşıraq sənə oyləb tapışın mümkün. Tədbirkarlıq şübələn tədbirkarlıq qılınlardır. İndi bu başqa, bu nəsə boldu deyib durub çöküb yatmışsınız ki. Vələyət hakimi, şuna sənə mən arkamda durub, şunu kollab-kollab, məni kollab-kollab qıldırıb durub şuna sənə. Şuna sənə ki, rəhmət sənə də baytdı. Mən qanaq qılıb mən bir yerdə hazır, naqanun iş qılıb durub mən, qanaqa cinayət qılıb durub mən axır, deyib, unga ayta digən bulsanız, vələyət hakimi kolunga bıçaq bərib, bittəsini qanına tutdursa, öldürüb taşıysan mı, deyidi. Ya, bu masa, deyidi, tamla özünü taşı desə, vələyət hakimi tamman taşı varasan mı, özəngi, deyidi. Ana, otogən, tərgə uçala. İyə, mən vələyət hakimi keçirəsiz, bu prezidentini vələyətimizdəki ən birinci cavabkar boğan, bizərə vəkil qılıngan şəxs tap biləməm mən. Prezidentini vələyətdəki məsus vəkili, ən birinci vəkili şurada biləməm. Vələyət hakimi vələyət üçün cavab bərməsə, vələyət hakimindən bir, nəmə deyil, vələyət hakimini gəpikə işanmasaq, prezidentimizi gəpikə işanıb, iş qılmasaq, bu tədbirkarlıq kimi gəpikə işanmasaq? Azizən üçün də prokuratura gəpikə iş gərək. Mən bir tədbirkarlıq qıladayan bolsam, qanakadır iş qıladayan bolsam, prokuratordan bar soraşım gərəkən, şunaka iş qılayatırman, bu doğru gələdim, yoxmu? Şunu baxasını verinlə, mən keyin qılaman dəb soraşım gərək. O prokuratora gəpikə iş gələməz, mən vələyət hakimindən sorayım mən. Onlar dəvlət xizmətlərinə baramanda arizamını verəmən, dəvlətinin özünə qoyulan kuruluş boyca, şu boyca, sahəsi boyca təşkilatları var, vəzirliki var. Şu cəhədən mənə icabi xulasa verilib durdu birincidən. Mənə də bari nazib. Mən sizə təqdim qılamayın, mən sizə özünün xududunda qastrakurizm, agro-qastrakurizm təşkil qılır, təşkil fəaliyyəti bilən şüğurlansın da rüqsatlama verirəm.
shu bo'yicha APZ 1 APZ 2 ishlangan, shu bo'yicha loyiha iminnoy shu bo'yicha o'zini bir litsenziyasi bor tashkilot, vakolati bor tashkilot loyihamizni ishlab bergan. Shu loyiha bo'yicha ishlaganmiz. Hamma joyda shunaqa. Mana loyihamizni belgilangan joylarda shuni hammasi. Faqat loyiha bo'yicha ishlaganmiz. Lekin buni prokuratura buni tan olmayapti. Bu noqonuniy yapti. Noqonuniy yapti. Men u darsadan borib turib xulosa oladigan bo'lsam, menga shunga ruxsat berib xulosa bersa, men keyin nima qilishim kerak? Prokuraturaga borishim kerakmi endi? Bu to'g'ri berdimi, noto'g'ri berdimi deb? Davlat organi beradi-ku menga. Kimga ishonishim kerak men shunda? Viloyat hokimiga ishonma, gapini ishonmayman. Kimni gapiga ishonish mumkin? Prezidentning gapiga ishonmayman, kimni gapiga ishonish mumkin? Shu ish o'zimiz birgalikda shu ikkimiz birgalikda shuncha mehnat qildik bu joyda. Bu restoranni o'zi bo'lmadi, shuncha mehnatimiz ketdi bu yerda. Hozir yana shuncha 40 dan ziyod odamni ish bilan ta'minlab qo'yibdilar. Shuncha odamlarni ish bilan ta'minlab qo'ygan yerimizda shuncha yaxshi narsalar bo'lib turibdi-ku. Davlatimiz ham yaxshi foydasi deb turibdi-ku. Shuni men bir yaxshi ko'rib chiqishlarini men ham xohlayman. Bu ishlarimizni qo'llab-quvvatlashlarini istayman. İltimas qilaman. Hozir bu ishni to'xtatsalar, masalan, shuncha odam ishsiz qolib ketadi-ku. Shuncha mehnat qilingan joylar, shuncha yaxshi turistlar, boshqa yerlardan shuncha odamlar kelib ketib turibdi bu yerda. Yaxshi ish bo'lib turibdi. Shuncha ovqatlanib, yaxshi hamma xohlab rahmat aytib ketib turibdi. Bu yerda shunchalik yaxshi daraxtlar yetishtirib qo'yibmiz, shuncha o'z qo'llarimiz bilan, o'z mehnatlarimiz bilan yetishtirganmiz ikkimiz birgalikda shu vaqtda. Bu narsalarni yo'q bo'lib ketishini qisqa aytaman, to'g'risi xohlamayman. Shuning uchun men ham shu muhtaram prezidentimizdan, viloyat hokimimizdan shu ishlarimizni ko'rib chiqib, bizga yordam qilishlarini so'rab qolaman, iltimos qilib. Biz ishimizni davom ettirishimizni xohlayman, ishimizni davom ettirmoqchimiz. Prezidentimizdan iltimosimiz bizani yana bir bizga yordam qilishlarini iltimos qilib qolaman. Bizani kredit shartnomamizni yana yangidan tiklab berishlarini iltimos qilamiz. Bo'lmasa hozir bu holatda bizga uylarimizni ham yo'qotib qo'yishimiz. Iltimos qilib yordam so'raymiz prezidentimizdan. Yordam berishmasa, bilmadim endi boshqa yurtlarga ketib ishlash xo'jayinimiz bilan birgami, o'zlarimi boshqa yurtlarda ishlash, boshqa bir ishlarni qilish, chet mamlakatlarda sarson bo'lib yurishligimizga majbur bo'lamiz. Ballarimiz voyaga yetgan vaqtda shunday holat yaxshi qiyin holat bo'lib qoldi-da biz uchun. Shu boshimizga tushib turgan tashvishlardan keyin shu men O'zbekistonda ishlasha ishtiyoqim yo'q men hozir bugungi kunda. Sababi prezidentimizni aytib turgan gapi zo'r, biz uchun shunchalik bir ilhom baxsh qilib turib ishni boshlayapmiz. Bu yoqdan kelib turib qandaydir organlar bizga bosim qilib turib ishimizga xalaqit beryapti. Ishimizga xalaqit beryapti. Shundan keyin men qanaqa qilib O'zbekistonda yashashim, ishlashim mumkindan. Lutsha men boshqa joyga ketamandan. Shu narsalarni yo'l qo'yilgan joyga shu anda bir bunaqa katta ish qilmasam ham bir kichkinaroq shu joyda biznesim qilib yurganim ma'qul degan xulosaga keldim men bugungi kunda. Sababi bu ishingni qadrlamasa, tadbirkorni mana hozir oddiy misolda, oddiy misollar. O'zbekiston bo'yicha teplitsalarda to'g'ri, hammasi ishlamayotgan desam noto'g'ri aytaman, ishlayotganlar ham bor. Lekin asosan ko'pchilik qismi zarar ko'rib ishlamayapti hozir. Mana shu yerda hozir masalan 10 ta teplitsaga berilgan bu kompleks bir joy. O'zi kompleks qilib bu joylarda suv va boya aytdim-ku, suv kelishi muammo bo'lganligi uchun bu joyda qishloq xo'jaligi maqsadlari ekin ekish birda juda ham bir og'ir sharoitda bo'lganligi uchun bu joyni bir qanaqa bir 20 gektar joy ber. 20 gektar joyni viloyat hokimi gidroponika usulida issiqxona qurish kerak ajratib bergan 2018 yilda. Endi qarang. Shu tevarak atrofimizda hozir 10 ta teplitsa bo'lsa, 10 ta teplitsa bo'lsa. Faqat mana shu bizning agroturizm qismimiz ishlayapti hozir. 10 tasidan
şu işlepti. Yine bittese ana o nereye getirepti oturttu uyan var işletkeni. Uyan hazır bir gün günde ekmeği yaptı. Sebepi. Bunu hazır kakoz kemegen şeraitleri yok. Aslında gaz meselesini öyle yaptı. Büyür gaz vermeyeyim ben unaka buna kadar yani öyle yaptı. Yine göreyim. Yine hele bir işlete de gende unlayan mama var. Unlayan mama. Lekigin. Bana bazı agregat stratejizm kılıp koyupmam ki. Bu hele bir gün tokta gene yok. Bana iş yaptı hazır. 40'ta işim var. 40'ta işçi var. Ulanı şöyleden alınan az mı köp mü aylıkı var. Rozgarını kılıp durdu hazır. Bu devletki hiç kanaka bir ağırlık düşmesinden kılıp yaptı. Aşı 40'ta işçi Rusya'ya, Kazakistan'a, ili bir başka cahaya ketip karşı mümkün edip. Ketip karşı mümkün edip. Normal ne pul veriyemiz hazır. En kem veriyemiz yani 3 milyon veriyemiz. Bana hazır şurada bağbanımız var, bağban. Köşelerde bağ, bana bu üçlü direkt rakrap yiyen bağbanımız var. 3 milyon aradı aynı 3 milyon somar aradı. Bu mu ulimam Karadim Ürgenç için mi normal ne bu bakmam için? 12 milyon son buraladı. En kötü buraladı yandı 12 milyon son buraladı. Mesela az işçilerimiz içi de. Ama o kayardan attırıp mı onu? Şuraları temel yaptırıp mı? Şunu bir gün günde iktisadımızı oradan tuttuk. Kem bakalım kısa kartır sistemimiz. Hem? Şuna sakin işlemi ne iş yaptırdı bu? Ben uyum yap git tutuklarım yok ki hem yapılanı. Şu işçilere bir tutup mu zakır? Ana kanal. Şunun için işçi ağzı bir de hiç kanday tohtopsu işe etti. Elekin, hazır hemen şurada çıkıp köresiz, 10 ta tepli hesap olsa 10 tası da bir daim adam yok hazır. Bir de adam işe tutuyor yok hazır ücrede. Hemmesi yapıp koyup da hazır. Özün sebepleri var, hemmesi de öz yeterli muammaları var. Köpçelik ki kapışı özü uma katlanıp, o bankta hesabı götürüp, bu auksiyonu satıradı genç ayı kapıp. Şimdi bu zeynirken şu kalı kekik yani hazır lekin. Özü işe yapmayız. Lakin hazır bank hazır ürünü katlat durup tez kirli de auksiyonga çıkarat degen auksiyonga çıkarıp sataman degen demesi var. Bize gel halk var hazır. Şimdi bunu kanak kılıp kıymen bir yerde işlemen. Bana yardan bir şey güdeyen bir ne dedi? Yardan bir hatta bir yardan vermese hem ki teymesin lan indi. Yardan vermesen bir teymesin gerek ki bir ikinci işler gerek ki. Doğru mu? Ben hem böyle kakbalocunun nalokunu kılıp durgan bulsam. Doğru mu? Şuradaki salakını tırap tutman. Pulumunu, kak balocunu terminalim bulsun, kasa aparatım bulsun, şu boçu iş yaptırgan bulsam, belgelerini tertipli iş yaptırgan bulsam. Yine ne kılış gerek? Yine kana kılışım gerek indi miydi? Gayetin. Ne kılış gerek indi? Vaziyat şu tarzda devam etse, xorazmliklar bahorsiz qolishi mumkin. Tadbirkor o'z qo'llari bilan yaratgan biznesini barbod bo'lishini xohlamaydi.